Yer bo'yida bir kulba, kimlar yashaydi unda? Erta kech mehnat bilan, chol qizi Zumrad bilan, yallayu rohat bilan, onasi qimmat bilan. Dam olgan biroz, tashlamay iltimos ishlarim qilib olay. Men boray tezroq o'rmonga o'tib, kesib kelaman o'tib. Hoy yaramas bema'ni, bizga nonushtan qani. Hozir qizim uyg'onar, voydod bolam och qolar. Qanaydan yer yutkur Zumrasha. Nima shovqin tomosha. Uydan bo'ldim bezor, Zumrad qaqshatdi zor-zor. Nonushtamizga hamon tuzamabdi dasturxon. Malika deb o'zicha kekkiyadi namuncha. Qo'shnilar ham har kuni nuqul maqtashar uni. Voy, shunaqami? Bo'ldi, bas, bu ishga chidab bo'lmas. Meni silov qizimni, arzanda yolg'izimni xafa qilganing uchun tezroq qorangni o'chir. Aytmasam bo'lmas, aks holda o'gay ona otamni qiynar yana. Yo'l yurib qo'shib aytsam, dardimni qo'shib aytsam, quloq tutar giyohlar, qushlar, gullar, yaproqlar. Yuraman, yuraman, yo'llar yuraman, yo'l yursam somul yurib, qo'yar suraman. Zumrad qizim, kela qol, tezroq yordam bera qol. Zumrad qizim, qayda qolding? Yo'qotganmish qizini, topolmaysiz izini. Uni o'zim daf qildim, bu ishimni zaf qildim. Nima qilay yo'qolsa, kun bermadi qizimga, kirmadi hech so'zimga. Esing bormi hech gapir, qizim qayerda gapir? Beravermang ko'p savol, ko'zimdan keting darhol. Beravermang ko'p savol, ko'zimdan keting darhol. Ey qizim Zumrad, jon qizim, qaydasan?